يا لغتي عربية حسبي. بسم الله الرحمن الرحيم. آسان عرب دل كتاب دن بگون 13 درس برنج قسم. بو درس بس كوبلك نورگنمز. كوبلك عرب دل ده جمع دیل ده جمع. یعنی اوزبیگ دل ده هم جملش دیمز کو. انا شو سوز ده آلنگن. عرب دل ده كوبلك ikki qismga bo'linadi. Daftarga qaydlab olsangiz ham bo'ladi. Ko'plik ikki qismga bo'linadi: to'g'ri ko'plik va siniq ko'plik. To'g'ri ko'plik nima desak, so'zlarni asli o'zgarmasdan oxiriga qo'shimcha qo'shib yasaladigan ko'plik, bu to'g'ri ko'plik. Masalan, muslimun musulmon, muslimuna deb oxiriga una qo'shimchasini qo'shsak, musulmonlar degan bo'lamiz. Mana masalan, muslimun musulmon degani, muslimuna musulmonlar. Mana oxiriga vav va nun qo'shib ko'plik yasadim, musulmonlar. Mana shu to'g'ri ko'plik deyiladi, ya'ni asliga hech qanday o'zgarish kirmadi. Faqatgina oxiriga qo'shimcha qo'shildi. Ayol jinsida ham masalan, masalan, muslimatun muslima ayol. Shuning ko'pligi muslimatun muslima ayollar, muslima qizlar. Muslimatun mana muslima ayol, oxiriga atun qo'shsak muslimatun deb muslima ayollar deb ko'pligini yasadik. Bunda ham mana oxiriga alif bilan ta harfi qo'shildi, xolos. Mana shu, mana erkak jinsida una, ayol jinsida atun qo'shib yasaladigan ko'pliklar to'g'ri ko'plik hisoblanadi. Endi siniq ko'plikka kelsak, uni ma'lum bir qoidasi yo'q. Har xil shaklda ko'payadi, uni faqatgina eslab qolamiz. Xuddiki ingliz tilidagi noto'g'ri fe'llar o'rganganlar biladi. Noto'g'ri fe'llar irregular verbs deyiladi. Uni ham ma'lum bir qoidasi yo'q, faqatgina yodlanar edi-ku. Bu ham xuddi shunday. Agar una yoki atun bo'lib ko'paymayotgan bo'lsa, bu ko'plik siniq ko'plik hisoblanadi. Bismillah, matn o'qiymiz. Man ha'ula'il fityatu tiwalu ya aliyu. Ey Ali, bu bo'yi uzun yigitlar kim? Mana shu yerda mana ha'ula'i haza bu degan ishoramizning ismi ishorani ko'pligi. Al fityatu fatan degan yigit degan so'zni siniq ko'pligi, mana erkak jinsiga una qo'shib ko'paytirardik to'g'ri ko'plikda, bunda fatayuna deb to'g'ri ko'plik bo'lmayapti, balki fityatun deb o'zgarib ketyapti. Tawilunni ko'pligi mana tiwalun bo'lyapti. Bularni yodlab boramiz. Keyinchalik yodlab borish davomida so'zlar miyamizda ancha baza shakllangandan keyin yanada osonlashib boradi. Hech qo'rqadigan joyi yo'q. Siniq ko'pliklarni bitta-bitta yodlab boramiz birligiga qo'shib. Hum tullabun jududun. Ular yangi talabalardir. Hum ular. Tolibunni ko'pligi mana tullabun. Jududun jadidunning ko'pligi. Ular yangi talabalar. Tullabun ko'plik bo'lgani uchun uni sifat ham mana jadidun emas, jududun bo'lib ko'plikda kelyapti. Min ayna hum, ular qayerdan? Hum min Amerika, ular Amerikadan. A hum zumalauka, ular sening sinfdoshlaringmi? Mana zumalau zamilun so'zining ko'pligi. Na'am hum zumala'i, ha ular mening sinfdoshlarim. Hum fi fasli, ular mening sinfimdadir. Ahum mujtahiduna, ular tirishqoqlarmi? Mana bu yerda endi mujtahidun so'zining ko'pligi mujtahiduna bo'lib to'g'ri ko'plik bo'lyapti. Yuqorida mana erkak jinsini to'g'ri ko'pligi una qo'shilib yasar edik. Qizlarga atun. To'g'ri ko'plik
xuddi o'zbek tilida so'zlarni shaklini o'zgartirmasdan oxiriga lar qo'shamiz-ku, shunga qiyos qilsak ham bo'ladi. Kitob kitoblar, qalam qalamlar, doska doskalar. Arab tilida ham mana erkak jinsiga una, ayol jinsiga atun qo'shib to'g'ri ko'plik yasaladi. Siniq ko'pliklar ular har xil shaklda keladi. Ularni yodlaymiz deb aytgan edik. Na'am hum mujtahiduna. Ha, ular tirishqoqlardir. Ma asma'uhum, ularning ismlari nima? Asma'uhum, ularning ismlari mana asma'u ismunning ko'pligi ism so'zining. Ularning ismlari Yasirun va Zakariya va Musa va Abdulloh. Ularning ismi Yasir, Zakariya va Musa va Abdulloh. Va man ha'ula'i rijalul qisaru, va bu bo'yi past kishilar kim? Bu yerda qaranglar, hadani ko'pligi haulai bo'ldi va rajulunni ko'pligi rijalun kishilar bo'ldi. Kishilarni sifat ham sifatlanayotgan narsaga moslashib ko'plikda keladi. Mana qosirunning ko'pligi qisorun bo'lyapti, chunki rajulunning sifati. Rajulun ko'plik, uni sifat ham ko'plik. Bu bo'yi past kishilar kim? Hum hujjajun, ular hojilar. Hajjun, hoji. Hujjajun, hojilar. Min aynahum, ular qayerdan? Ba'duhum minas-sini va ba'duhum minal-yabani. Ularning ba'zilari Xitoydan va ba'zilari Yaponiyadan. Aynal Mustafa va asdiqouhu. Mustafa va uning do'stlari qayerda? Sodiqunning ko'pligi asdiqou, do'stlar bo'lyapti. Zahabu ilal mat'ami, restoranga ketishdi. Mana zahaba fe'lining ko'pligi qanday ekan? Zahabu ekan. Har qanday fe'lni shu shaklga solib ko'plik yasash mumkin. Bu fe'lni ko'pligi. Hozirgilar esa ismni edi. Mashqlar. Mubtadoni har bir jumlada ko'plikka aylantirib chiq deyilyapti. Masalan, qarang. Haza talibun, bu talaba. Ha ulai tullabun, bular talabalar. Hazani ko'pligi ha ulai, talibunning ko'pligi tullabun. Tullabun sinf ko'plik mana. Bu yerda barcha sinf ko'pliklar keltirilgan, bularni birligiga qo'shib yodlab olishimiz kerak. Shayxun, shuyuxun. Shayxun, shuyuxun deb bir necha bor aytsak, esimizda qolib ketadi. Shayxunni ko'pligi demak shu yo'xun ekan. Hammasini ko'plikda aytib chiqamiz. Haza tajirun, bu tijoratchi. Ha ulai tujjarun, bular tijoratchilar. Haza hajjun, bu hoji. Ha ulai hujjajun, bular hojilar. Haza rajulun, bu kishi. Ha ulai rijalun, bular kishilar. Haza kabirun, bu kattadir. Ha ulai kibarun, bular kattalar. Haza sagirun, bu kichkina. Ha ulai sigarun, bular kichkinalar. Haza qasirun, bu kalta. Ha ulai qisarun, bular kaltalar. Ya'ni bo'yini past demoqchi. Haza tawilun, bu uzun. Ha ulai tivalun, bular uzunlar. Haza waladun, bu bola. Ha ulai avladun, bular bolalar. Haza ibnun, bu o'g'il. Ha ulai abnaun, bular o'g'illar. Haza ammun, bu amaki. Ha ulai a'mamun, bular amakilar. Haza shayxun, bu qariya. Ha ulai shuyuxun, bular qariyalar. Haza doyfun, bu mehmon. Ha ulai duyufun, bular mehmonlar. Haza zamilun, bu sinfdosh. Ha ulai zumala'u, bular sinfdoshlar. Haza faqirun, bu faqir. Ha ulai fuqara'u, bular faqirlar. Haza ghaniyun, bu boy. Ha ulai aghniya'u, bular boylar. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ko'plik, siniq ko'pliklar ham ba'zilariga o'xshab ketadi. Shularni yonma-yon keltirib beryaptilar. Shularni yodlab olishimiz oson bo'lishi uchun. Masalan, mana zamilun ko'pligi zumala'u, faqirun fuqara'u, g'aniyun
agniya, mana zumala u fuqaro u o'xshash bo'layotgan bo'lsa, keyingilari agniya u, asdiqo u, atibba u. Demak, siniq ko'pliklar ham ba'zilariga shaklda o'xshash bo'lar ekan. Demak, qancha ko'p yodlab borsak, shuncha osonlashib boraveradi inshaalloh. Hada sadiqun, bu do'st. Ha ulai asdiqou, bular do'stlar. Hada tabibun, bu tabib. Ha ulai atibba'u, bular tabiblar. Hada fatan, bu yigit. Ha ulai fityatun, bular yigitlar. Hada akhun, bu aka. Ha ulai ikhwatun, bular akalar. Mana fatan, fityatun, akhun, ikhwatun. Ko'rayotgan bo'lsangiz, o'xshash bo'lyapti. Hada jadidun, bu yangi. Ha ulai jududun, bular yangilar. Ana endi bundan buyog'iga to'g'ri ko'pliklar kelyapti. Hada mudarrisun, bu o'qituvchi. Ha ulai mudarrisuna, bular o'qituvchilar. Hada muhandisun, bu muhandis. Ha ulai muhandisuna, bular muhandislar. Hada fallahun, bu dehqon. Ha ulai fallahuna, bular dehqonlar. Hada masjid mujtahidun, bu mujtahid, tirishqoq. Ha ulai mujtahiduna, bular tirishqoqlar. Hada muslimun, bu musulmon. Ha ulai muslimuna, bular musulmonlar. Keyingi mashqda misolga qaraymiz. Man hada rajulu huwa hajjun, bu kishi kim? U hojidir. Mana shu qizildagilarni ko'plikka aylantirib, uning yonidagi so'zlarni ham shunga moslashtirar ekanmiz. Man ha ulai rijalu, bu kishilar kim? Hum hujjajun, ular hojilardir. Keyingi misollarni o'zingiz yechishga harakat qiling, so'ngra darsni davom ettirib, tekshirib oling. Min ayna hadha talibu, bu talaba qayerdan? Huwa minal hindi, u Hindistondan. Ana endi talibni ko'pligini aytishimiz kerak. Tullabun edi. Bu talabalar qayerdan deb aytishimiz kerak. Min ayna haulai tullabu, bu talabalar qayerdan? Hum minal hindi, ular Hindistondan. Mana tullab, talabalar deganim uchun uni ko'rsatayotgan ishoramizni ham hada emas, uning ko'pligi haulai deb aytdik. Va javobda ham ular deganimiz uchun hum deb javob berdik. Keyingisi, ayna tajirul kabiru, katta tijoratchi qayerda? Huwa fisuqi, u bozorda. Endi katta tijoratchilar qayerda? Ular bozorda deb aytishimiz kerak. Ayna tujjarul kibaru, katta tijoratchilar qayerda? Mana tajirunni ko'pligi tujjarun, uni sifatini ham unga mos ravishda ko'plikda keltiramiz. Kabirunni ham kibarun qildik, shuning uchun hum fissuqi, ular bozorda. Ayna al-mudarrisul jadidu, yangi o'qituvchi qayerda? Huwa indal mudiri, u direktorning oldida. Ko'pligi ayna al-mudarrisuna al-jududu, mana yangi o'qituvchilar qayerda? Mudarrisuna, to'g'ri ko'plik bo'lyapti. Mana oxirgi una qo'shdik. Jadidunning ko'pligi yuqorida o'tdik, jududun edi. Yangi o'qituvchilar qayerda? Hum indal mudiri, ular direktorning oldida. Ayna talibul jadidu, yangi talaba qayerda? At-talibu, talaba. A huwa fil fasli, u sinfdami? Mana endi shuni ko'pligi, talibunni ko'pligini qo'yishimiz kerak. Ayna tullabul jududu, yangi talabalar qayerda? Mana talibunni ko'pligini qo'yganimizdan keyin uni sifatini ham ko'plik qilamiz. Chunki sifat o'zi sifatlayotgan narsaga moslashishi shart. Keyingisi, a hada talibu g'aniyun, bu talaba boymi? La huwa faqirun,
Yo'q, u faqir, kambag'al. A ha'ula'i tullabu agniya'u, bu talabalar boymi? Deb so'radik mana. Tullabu talabalar bo'lgani uchun ishorani ham ko'plikda berdik va xabarni ham ko'plikda keltirdik. G'oniyunni ko'pligi agniya'u. Yuqorida buni mashqda ko'rgan edik. Man hadzar rajulu, bu kishi kim? Huwa doifun, u mehmon. Endi shuni ko'pligi Man haula irrijalu, bu kishilar kim? Hum duyufun, ular mehmonlardir. Mana rajulun ko'pligi rijalun, shuning uchun ishorasi ham haula deb ko'plikda bo'ldi va doifun ning ko'pligi duyufun so'zi bo'ldi. Doifun mehmon, duyufun mehmonlar. Li axun kabirun, meni katta akam bor. Huwa talibun bil jami'ati, u universitetda talaba. Endi shuni ko'pligi Li ixvatun kibarun, mening katta akalarim bor. Axunni ko'pligi ixvatun bo'ldi, kabirun sifati edi, shuning uchun ham ko'plik qildik. Kibarun bo'ladi, mening katta akalarim bor. Huva u ko'pligi hum, ular tullabun bo'ladi. Talibun bir talaba. Tullabun talabalar, ular universitetda talabalardir. Ayna sadiquka, do'sting qayerda? Zahaba ilal maktabati, kutubxonaga ketdi. Endi do'stlaring qayerda deyishimiz kerak. Ayna asdiqauka, do'stlaring qayerda? Zahabu ilal maktabati, kutubxonaga ketishdi. Muhammadun lahu ibnun sog'irun, Muhammad unda bor kichkina o'g'il, ya'ni uning kichkina farzandi bor. Huwa talibun fil madrasati, u maktabda talabadir. Muhammadun lahu abna'un sigarun, Muhammad unda bor kichkina bolalar, kichkina bolalari bor. Ibnunni ko'pligi abnaun, sog'irunning ko'pligi sig'orun. Hum tullabun fil madrasati, ular maktabda talabalardi. Mana huvani ko'pligi hum bo'ldi, talibunning ko'pligi tullabun bo'ldi. A zamiluka mujtahidun, sinfdoshing tirishqoqmi? Na'am huwa mujtahidun, ha u tirishqoq. A zumala'uka mujtahidun, sinfdoshlaring tirishqoqmi? Na'am hum mujtahidun, ha ular tirishqoqdir. Zamilunning ko'pligi zumala'un bo'ldi, huvaning ko'pligi hum deb aytdik. Keyingi mashqda adifil asmal atiyati marratan ila ismin zohirin va ukhra ila damirin. Quyidagi ismlarni bir safar zohir ismga, keyin zamirga izofa qilib chiq deyapti. Masalan, abnaun bolalar, abnauhu va abnau Muhammadin, uning bolalari va Muhammadning bolalari. Mana zamirga izofa qilinyapti va ochiq, mana Muhammad degan ochiq so'zga izofa qilinyapti. Keyingisi ham mana asmaun ismlar, asma Uttullabi, talabalarning ismlari. Asma'u hum, ularning ismlari. Ularning ismlari. Zumala'u Hamidin, Hamidning sinfdoshlari. Va zumala'u ka, sening sinfdoshlaring. Asdiqa'ul mudarrisi, o'qituvchining do'stlari. Asdiqa'u hu, uning do'stlari. Xullas, so'zlarni ochiq ismga va zamirga izofa qilishni tushuntiryapti. Keyingi mashqda fe'lni ishlatishni ko'ramiz. Qaranglar, misalun misol at-talibu
Zahaba ilal mat'ami talaba restoranga ketdi. Bitta talaba bo'lganligi uchun zahaba dedik. Endi at-tullabu zahabu ilal mat'ami. Talabalar restoranga ketishdi. Mana bu yerda zahabu deb ko'pchilikka ishlatamiz. Buni ham esdan chiqarish kerak emas. Keyingi mashq shuni davomi. At-tolibu jalasa fil fasli talaba sinfda o'tirdi. Ana endi shu talabalar sinfda o'tirdilar bo'lsa qanday bo'ladi? At-tullabu jalasu fil fasli. Keyingisi al-mudarrisu kharaja min al-madrasati o'qituvchi sinfdan chiqdi. Endi o'qituvchilar chiqdilar. Al-mudarrisuna kharaju min al-madrasati. Xoroju ko'plik ishlatamiz, xoroja deb birlik ishlatamiz. At-tajiru zahaba ila suqi. Tijoratchi bozorga ketdi. Endi shuni ko'pligi at-tujjaru zahabu ila suqi deymiz. Zahabu ketdilar deb ko'pchilikka ishlatamiz. Ana endi quyidagi mashqni o'qib tarjima qilishga harakat qilib ko'ring, so'ngra darsni davom ettirib, xatolaringizni tekshirib oling. Bismillahirrohmanirrohim. At-tullabu fil fasli. Talabalar sinfda. Man ha'ula'il avladu. Bu bolalar kim? Ahum abna'uka. Ular seni bolalaringmi? La hum abna'u akhi. Yo'q, ular akamning bolalari. Man ha'ula'in nasu, bu insonlar kim? Hum hujjajun min Turkiya. Ular Turkiyadan hojilar. Ayna tujjaru, tijoratchilar qayerda? Zahabu ila suqi, bozorga ketishdi mana. Ko'plik bo'lyapti. Zahabu. Man ha'ula'ir rijalu, bu kishilar kim? Hum duyufun, ular mehmonlar. Al fallahuna fil huquli va abnauhum fil madrasati. Dehqonlar dalalarda va ularning bolalari maktabda. Ayna tullabul jududu, yangi talabalar qayerda? Ba'duhum fil fasli va ba'duhum indal mudiri. Ularning ba'zisi sinfda va ba'zisi mudirni oldida. A'mami tujjarun kibarun. Amakilarim katta tijoratchilardir. Ha'ula'i ikhwati. Bular akalarimdir. Ayna abna'uka ya Aliyu? Ey Ali, bolalaring qayerda? Hum fid dukkani. Ular do'konda. Hum bo'lyapti, huwa emas. At-tullabul kibaru fil mal'abi. Katta talabalar o'yingohda. Mal'ab o'yingoh, stadion. Va tullabus sigaru fil fasli. Va kichkina talabalar sinfda. Ha'ula'il fityatu ikhwatun. Bu yigitlar aka-ukalardir. Abuhum imamu hadzal masjidi. Ularning otasi bu masjidning imomidir. Ha'ula'ir rijalu fallahuna min qaryati. Bu kishilar qishlog'imdan bo'lgan dehqonlardir. Aynat tullabul jududu, yangi talabalar qayerda? A xoroju, chiqishdimi? Ya'ni chiqib ketishdimi? Naam, xoroju va zahabu ilal maktabati. Ha, chiqishdi va kutubxonaga ketishdi. A haula'il atibba'u muslimuna, bu talabalar musulmonlarmi? Naam, hum muslimuna. Ha, ular musulmonlardir. Li abna'un sigharun. Meni kichkina bolalarim bor. Ba'duhum fil madrasati al-ibtida'iyya va ba'duhum fil madrasati al-mutawassita. Ularning ba'zilari boshlang'ich maktabda va ularning ba'zilari o'rta maktabda. Oktub jam'al kalimatil atiya. Kelgusi so'zlarni ko'pligini yoz.
yuqorida o'rgangan ko'pliklarni mana endi qo'llashimiz kerak shu yerda. Kabirun katta degani, ko'pligi qanday edi? Kibarun. Kibarun edi. Kabirunning ko'pligi kibarun. Yodda saqlash kerak. Kibarun. Muslimun musulmon, uning ko'pligi qanday edi? To'g'ri ko'plik edi. Qanday bo'ladi to'g'ri ko'plik? Muslimuna. Musulmonlar muslimuna bo'ladi. Rajulun kishi degani, rajulunning ko'pligi rijalun kishilar degan. Rijalun mana kabirun, kibarun, rajulun, rijalun ko'pligi o'xshash bo'lyapti shakli. Ibnun o'g'il ko'pligi yuqorida ko'p marta aytdik. Abnaun bolalar. Doyfun mehmon ko'pligi duyufun mehmonlar. Fatan yigit ko'pligi fityatun yigitlar. Fityatun. Hajjun hoji ko'pligi hujjajun. Axun aka ko'pligi ixvatun akalar. Sog'irun kichkina ko'pligi qanday edi? Sig'orun. Tovilun uzun ko'pligi tivalun edi. E'tibor bersak, sog'irun, sig'orun, tovilun, tivalun, kabirun, kibarun, rajulun, rijalun, demak o'xshashlari ko'p ekan. G'oniyun boy degan edi. G'oniyunning ko'pligi ag'niyau boylar. Faqirun kambag'al, faqir ko'pligi fuqaro. Fuqaro deymiz-ku biz ham. Fuqaro degani demak kambag'allar degani. Shu bilan mashqlarimiz tugadi. Yangi so'zlarni aytib darsni yakunlaymiz. Haqlun dala ko'pligi huqulun. Nasun insonlar. Al-qaryatu qishloq. Ad-doyfu mehmon. Ash-shayxu qariya. Al-mat'amu restoran. Al-madrasatul ibtidaiyya boshlang'ich maktab. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.